qolgunimcha shuncha to'polon qisib o'tirsalaring bo'lmaydimi? Otabek, tayyormisizlar? Tayyormiz, ustoz. Davay, boshladik. Nodir, muzikaga qara. Hamma jim, boshladik. Jonim. Ushlamangiz. Ne qaramayapsiz? Ne qochyapsiz? Stop! Otabek, shumi tayyorgarlik? Ha, ustoz. Nima bu ahvol? Bor svetni yoq. Nima qildim, ustoz? So'zlarimni adashmadimi? Aktyor faqat so'zini emas, ichki holatni ham kerak. Sen o'zingni Otabek o'rnida ko'ra olmayapsan. Aktyorskiy переход yo'q. Erta tayyor qilib ko'rsatinglar, ustoz. 4 kundan keyin 12 ta viloyatga ko'rsatishimiz kerak. Meni sharmanda qilmoqchimisanlar? Ustoz, yana bir kun bering, ertaga hammasi tayyor bo'ladi. Kayfiyatimni ham rasvo qildilaring. Dekoratsiyani qara. Ikkalangga bir kun muhlat. Tayyorlansalaring tayyorlanlar. Bo'lmasa ikkalangni ham teatr studiyadan haydab yuboraman. Tushunarlimi? Tayyorlanamizmi? Nimani tayyorlanamiz? Shuncha payt tayyorlandik. O'xshamayapti-ku. Undan ko'ra uyga borib so'zlaringni yodlab kel. Erta tayyorlanamiz. Xo'p. Bo'pti, men ketdim. Bolalar, bo'pti. Jonim. Ushlamangiz. Niye qochasiz? Nega qaramaysiz? Agar oshig'im aytsam kul jonu jahon o'rta bayon etsam toki tushim ekan-ku. O'kumush qayerdan topaman? Tayyormisizlar ish qilib? Kechagidek ahvolda emasmi? Ha, tayyormiz, ustoz. Davay, ko'ramiz. Jonim. Ushlamangiz. Nega menga qaramayapsiz? Nega mendan qochyapsiz? Stop! Ustoz, yana bir marta ko'rsatinglar. O'chir. O'zi ayb menda emas, partnyorimda. Ha, yo'q-e. Yo'q, partnyorim yaxshi o'ynayapti. Bir-birimizga tusha olmayapmiz. Topgan bahonasini qara. Bir-biriga tusha olmayotganmish. Elyor. So'zlarini yoddan bilasanmi? Ha, amallasam kerak. Chiq. Sen jo'na, ketur. Bor. Bu yerda qiladigan ishing qolmadi. Ha, svolocha. Jinniroqmisiz? Kumush. Meni qayerdan taniysiz? Qo'y boring, jinniroqmisiz? Militsiya chaqiraman hozir. Qo'y boring, Ha, nima qolib ketibdi? Ustoz, mana sizga kumush olib keldim. qo'y boring. Qani kumush? Mana kumush. Sen jinnimisan?
3 kun qolganda ko'chadan qiz yetaklab kelib ko'mishlaysan? Zo'r chiqadi ustoz. Zo'r qilib taylantiraman. Qizim, ismingiz nima? Kumush? Ha, mayli. Shu sohada o'qiganmisiz? San'atda ozgina bo'lsa ham tushunchangiz bormi? Yo'q. Otabek. Ustoz, o'zingiz aytgansiz, 1% talant, 99% mehnat deb. Zo'r chiqadi hali ishoning. Ustoz, unda bunaqa qilaylik. Ertadan keyin ikkalamiznikini ham ko'rib berasiz. Kimniki yaxshi chiqsa, 12 ta viloyatga o'shaniki boradi. 3 kun qolganda menga shu kerakmidi? Ha, mayli. Ikkala juftlik tayyorgarlik ko'rasizlar. Qaysi juftlik yaxshi chiqsa, ovozga qo'yamiz. Kim ko'p ovoz yig'sa, ana shu juftlik men bilan 12 ta viloyatga ketadi. Hamma rozimi? Bo'ldi ustoz. Hozir, to'xtang Kumush. To'xtang. Siz jinniroqmisiz? O'zingiz qo'limdan ushlab qanaqadir joylarga olib borib nimadirlarga qo'shib qo'ydingiz. Xullas, tushuntirib bering. Biz bir haftadan beri Otabek bilan Kumush spektakliga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Lekin hech o'xshamaydi. Kecha uxlab tush ko'rdim. Tushimdagi Kumush siz edingiz. Taqdirni qarang, bugun ko'rishib turibmiz. Mani xohishimchi? Men bunaqa narsalarda o'ylashni xohlamayman. Iltimos Kumush, yordamingiz kerak, yordam bering. Keyin yutsangiz nima bo'ladi? Ana opa aytdilar 12 ta viloyatga borasizlar deb. Uni keyin hal qilaveramiz. Ularga men isbotlamoqchiman yaxshi aktyorligimni. Lekin ular ishonishmayapti. 3 kungina vaqt ajrating Kumush. Yo'q. Bo'pti. Faqat 3 kungina vaqt. Bo'ldi. 3 kun ichida sizda Kumush yasayman. Nima qilamiz? Tayyorlanamiz. Qayerga boramiz? Bo'tga yuring, ketdik. Hamma yo'llarni tozaladinglarmi? Hech qat qolib ketmadimi? Chiroqni o'chirib qo'yinglar. Ustoz, bugun xonada tayyorlansak bo'ladimi? Ko'chada odamlar sal g'alati qarab o'tib ketishyapti-da. Faqat hamma yoqni yig'ishtirib, chiroqlarni o'chirib ketlaring. Xo'p bo'ladi, ustoz. Ma. Rahmat. Baxtli onlar. Ha? Niye kulasiz? Baribir o'xshata olmayapman-ku. Sekin o'xshaydi-da. O'zingizni ham, meni ham qiynamasangiz bo'lardi. Baribir o'xshata olmayman. Bir kungina vaqtingiz qoldi. Zo'r g'oya keldi. Zo'r g'oya keldi. Yuring ketdik. Qayerga? Turing ketdik. Endi studiyaga boramizmi? Yo'q, hozir siz bilan bitta zo'r joyga boramiz. Qayerga? Ha, yuravering ko'rasiz. Rostdan ham chiroyli joylar ekan-a. Haqiqatan odam o'sha yillarga tushib qolganga o'xshar ekan. Bu yerga o'zingiz keldik. Shu yerda tayyorlanamiz. Yo'q-e? Kiyimlarda, shunaqa atmosferada holatga kirish osonroq bo'ladi. Tayyorlanamizmi unda?
Bu qanday baxt? O'xshadimi? O'xshadi. Bu manda. Endi Ha, yana bitta rol qoldi. Menga qaralaring. O'zi biz shunchadan beri birga o'qiymiz. Mana shu spektakl deb biza vaqtimizni ham, mehnatimizni ham ketkizdik. Endi yo'q joyda uni ko'chadan kelgan qiz olib ketadimi? Agar birortang anavlarga ovoz beradigan bo'lsang, xafalashib qolamiz. Tushundilaringmi? Kechmabdimi hali? Yo'q, hali tayyorlanishyapti. Yuring unda ko'chada ozgina aylanib kelamiz. Keyinroq kelamiz. Bo'pti. Ana kiyimlarni ham hal qildik. Kumush. Kecha uyingizga bora olmadingiz. Uydagilaringiz noto'g'ri tushunishmadimi? Mani ota-onam yo'q. Voy. Uzr-a? Hech qisi yo'q. Men ko'nglimga olmayman. Lekin sizga bitta gap aytaymi? Xo'sh. Oldin rahmatli oyijonim meni yoshligimda she'rlar aytganimni, raqs tushganimni ko'rib, bu katta bo'lsa san'atkor bo'ladi degan ekanlar. Yoshlikdan bilishgan ekan, talantingiz borligini. Balkim. Lekin sizga rahmat. Nimaga? Hayotimga juda tez o'zgartirish kiritib tashladingiz. Anchadan beri nimadir uchun bunaqa harakat qilmagandim. Zerikarli hayot, uy, ish. Hali siz bilan 12 ta viloyatda aylanamiz. Faqat hozir shu repetitsiyani boshlab olishimiz kerak. Xo'p, 3 marta qaytaramiz. 4-chisida forma bilan. Kelishdik-a? Xo'p. Xo'sh. Hamma tayyormi? Ha, tayyormiz ustoz. Boshladik bo'lmasa. Nastarin, sizlarnikini birinchi ko'ramiz. Jonim. Ushlamangiz. Nega qochasiz? Nega qaramaysiz? Agar oshig'ligim aytsam jahonda bu isyan bayon etsam Men o'sha Hey! Otabek, Kumush, sizlarnikini ko'raylikchi. Jonim. Ushlamangiz. Ne qaramaysiz? Ne qochyapsiz? Agar oshig'ligim aytsam jahonda bu isyan bayon etsam Men o'sha. Ko'zlarimga ishonmayapman. Men ham. Qanday baxt. Elyor, Nastarin, sahnaga chiqinglar. Xo'sh, ko'rdinglar? Elyor bilan Nastaringa kim ovoz beradi?
Otabek bilan Kumushga kim ovoz beradi? Otabek bilan Kumushga kim ovoz beradi? Ustoz, tan olish kerak. Otabeklar yaxshiroq chiqishdi. Nima qilasiz sizni qiynab? O'zingizdan bilib turibsiz-ku. Bu sahnaga eplagan chiqadi. Keyin menga bunaqa soxta ovozlarda umuman kerak yo'q. Men 12 ta viloyatga bormayman. Rahmat senga Elyor. Sizlarga ham rahmat, Otabek, Kumush. Bugun sahnada zo'r ishladinglar. Odam harakat qilsa, albatta uddalaydi. Buni isbotladinglar. Sahnada bugun yurak yondi. Sizlar haqiqiy Otabek bilan Kumush bo'ldinglar. Va endi 12 ta viloyatga sizlar borasizlar. Unikta viloyatda aylanishga nima deysiz? Qon? Kumush! Kumush! Sizga bir armon bo'lay, zolim begim. Jayron bo'lay, quvib yeting, qoling begim. Sizga bir armon bo'lay, zolim begim. Jayron bo'lay, quvib yeting, qoling begim. Man ketaman Zaynab bilan, qoling begim. Marg'ilonni yo'liga boshim qo'yib, man ketaman Zaynab bilan, qoling begim. Man ketaman Zaynab bilan, qoling begim. Man ketay Zaynab bilan.